Ey Rabbim, sening osmoning bulutli, lekin yomg'irlaring ko'zlarimdan yog'moqda. Rohil rosa 11 yildan beri farzand kutayotgandi. 11 yildan beri Faddon xalqining ayollari uning ortidan gapirib, ko'nglini og'ritishdi. Ammo u katta matonat ko'rsatdi. Unga kasal dedilar, uni tug'mas dedilar. Bosh kohin menga duo bersin. Bu kecha Yoqubni xonadoni uchun shunday bir ishlar qilishim kerakki, endi meni yolg'iz qoldiring. Yoqubni xonadoniga ma'budlarning la'nati bo'lsin. Yoqubning bu qilmishlari javobsiz qolmasin. U jazo olishi muqarrardir. Ey buyuk Ishtar, barcha g'azablaringni Yoqubning oilasiga ko'rsat. Rohil va uning bolasi bu kecha o'lish kerak. Shu bilan birga men faqat Rohil va farzandim uchungina sendan yolvormayapman. Ularning o'limini senga ishonmagan butparastlarni sevinishidan qo'rqyapman. Shirk bo'lgan butparastlikni yo'qotish uchun necha yilki men harakat qilib kelmoqdaman, lekin bu harakatlarim natijasiz qolishidan qo'rqaman. Yordam ko'rsat Allohim, ayolimni va farzandimni qutqar. Ularning shifo topishi Faddon xalqining uyg'onishiga sabab bo'ladi. Ishtar ibodatxonasini yong'in ostiga uloqtirib, yagona Allohga ishonganlarni mushriklar ustidan zafar qozonishiga olib keladi. Sen rahimli zotsan, mehribonsan. Menga yordam ber. Menga yordam ber. Kechaning bu vaqtida bu yorug'lik nimasi? Rohil o'ziga keldi. Yana to'lg'oqlari boshlandi. Yomg'ir yog'sa kerak. Balki osmon ham Rohilni holiga yig'lamoqchidir. Bu momaqaldiroqlar g'azabingni ko'rsatuvchi bir ishoratdir. Bu momaqaldiroqlar g'azablarning natijasini yog'diradi. Yoqub va uning oilasiga jazosini beradi. Ey buyuk Ishtar, tangrilarning g'azabini keltir. G'azab olovini Yoqubning oilasiga yo'lla. Yo'lla! Bu qanday bo'ldi? Demak, Rohilning farzandi sog' salomat dunyoga keldimi? Isterning la'nati nima bo'ldi? Isterning ma'budi nima qila oldi? Ruxsat ber, Faddon xalqi seni qudratingni va Isterni la'natini kuchini ko'rsin. Buyuk Ishtar, barchamizni xursand qil. Ruxsat berki, do'stlaring Yoqubni xudosini qanchalik ojiz xudo ekanligini ko'rib qo'yishsin. Allohning payg'ambariga salomlar bo'lsin. Allohning payg'ambariga salomlar bo'lsin. Sizlarga ham Allohning salomi bo'lsin. Yuzingiz yorug' bo'ldi. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bizga bergan ne'matlari uchun Allohga shukr aytaman. Sen uchun va farzandimiz uchun xayr va baraka tilayman. 11 yildan beri seni kutayotgandik. Nega bunchalik kechikding? O'g'ilmi, qizmi deb so'ramaysizmi? Yusuf ismi qiz bolaga beriladimi yo o'g'il bolagami? Qayerdan bildingiz? Sizga kim aytdi? Alloh biroz oldin uni bizga sovg'a qilgan Alloh aytdi. Bu yomg'ir o'zing bilan olib kelgan barakotdir, o'g'lim. Xush kelibsan. Rohil va uni farzandi soppa-sog'. Xo'p, unda nega yomg'ir yog'moqda? Faddonga yetib kelgan bu yomg'irni qaranglar. Ana endi hosilimiz mo'l bo'ladi. Nega hayron bo'lasan? Axir bu Yoqub va Rohilning farzandi. Alloh ularning nolasini eshitdi. Rohil va uning farzandiga hech narsa qilmadimi? Albatta, ko'rmayapsanmi? Qadami qutlug' keldi bu bolani. Ko'zlarimga ishonmayman. Nahotki Qarang, qarang, yog'ishini qarang. Yomg'ir yog'yapti, qaranglar. Ey xaloyiq, nima qilib turibsiz? Bularning barchasini bir chetga qo'yib, tuyani qurbonlik qilinglar. Yoqubning xudosiga minnatdorlik bildiramiz. Bugun qizimning yangi tug'ilgan va faddonni og'ir kunlari yakuniga yetgan kun bo'ladi. Ester! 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 Yo'q! Yong'in! Yonyapti! Yordam beringlar! Yordam beringlar! Yong'in bo'lyapti! Esterning ibodatxonasi yonyapti. Qarang, yonyapti. Yonyapti? Yong'in! Buni qarang. Butxona yonyapti. Hokim janoblari, butxona yonyapti. Nima bo'ldi deding? Ibodatxona yonmoqda deyapman. Men bilan yuring. Buni kim qilgan bo'lishi mumkin? Men borib bilay-chi. Ibodatxona yonyapti. Yong'in! Qaranglar, yonyapti. Ibodatxona yonmoqda. Yordamga shoshilish kerak. Yordam beringlar! Yong'in! Qaranglar, ibodatxona yonyapti. Yordam! Iltimos, yordam beringlar! Yonyapti, yordam bering! Yong'in! Yordam beringlar! Ibodatxona yonyapti. Hamma narsani o'chira oladigan yomg'ir nega ibodatxona yong'inini o'chira olmayapti? Bu g'alati emasmi? Yordam! Yordam beringlar! Uni o'chirish kerak! Qani, bo'la qolinglar! Tezroq suv sepinglar! Bu nimasi bo'ldi? Tezroq suv sepinglar! Yordam beringlar! Janob, Ester qani? Ibodatxona ichida yong'inda qoldi. Uni qutqara olmadik. Nima uchun? Yonib ketdimi? Buyuk Ester yonib ketibdi. Unga yordam bera olmaymizmi? Olovga sig'ingan kohin xalqi ham yonadimi? Albatta yonadi-da. Ayib o'zida. Qudratli ma'bud ishlarning ishi shu bo'ldimi? O'zi va kohinlari olovda yonib ketsa, ular qanday qilib kohin bo'lsinki, o'zlarini qutqarishga ham kuchlari yetmasa? Ester Rohil va uning farzandi o'lishini aytgandi. Nima bo'ldi? O'zi yonib ketdi. Afandim, qayerga ketyapsiz? Yoqubning xudosiga iymon keltirgani ketyapman. Yoqub Faddonga balo keltiradi demaganmi dingiz axir? Endi bu qanaqasi bo'ldi? Tushunmadim. Uni qarangki, natijada Yoqubning o'g'li o'zi bilan yomg'ir va barakani olib keldi. Ketdik bu yerdan. Ketdik. To'xtang, qayerga ketyapsiz? Qolib qilgan xatolaringiz uchun kechirim so'rang. Qayerga ketyapsizlar? Hey, to'xtang. Bu yerda boshqa kutmang. Ketinglar bu yerdan. Qani, keting. Ko'rmayapsizlarmi? Ibodatxona yonayapti. Ko'ryapsizlar-ku axir, yonmoqda. Endi qayerda nimaga sig'inasizlar? Keting bu yerdan. Keting deyapman. Ishtar jazoyimizni beradi. Kohinga xiyonat qildingizlar. Ketinglar bu yerdan. Bu yer lovullab yonayapti. Ko'rmayapsizlarmi? Hammangiz bu yerdan ketinglar. Ishtar barchangizni jazolaydi. Keting. Keting. Alloh rahmat ulashgan bu yomg'iri odamlarning badanini va ruhini birlashtirib shekilli. Qadami qutlug' kelgan va baraka yetaklab kelgan farzanding sababli Faddonga mana bugun yomg'ir yog'di. Uni bizga ko'rsatmaysanmi? Sizni payg'ambar ekanligingizni qabul qilishga majburman. Chunki men bilan chaqaloqning ilk ovozi bilan bir paytda ham butparastlarning ibodatxonasi yonishiga va Faddondagi g'urbatlarning yo'q bo'lishining shaxsan guvohi bo'ldim. Yusufning tug'ilishi qutlug' bir hodisa bo'ldi. Avvalo, Ishtar ibodatxonasining kulini ko'kka sovurgan va olamga yomg'ir yuborgan bizning Robbimizdir. U yagonadir. Uni ko'rishni xohlaysizlarmi? Ayting, xohlaysizlarmi? Men va ayolim sening payg'ambar ekaningga shohid bo'ldik. Ammo bu kecha Faddon xalqi ham sening hamda Robbingning qudratiga, o'z ma'budlarining ojiz ekaniga guvoh bo'ldi. Endi ular buyuk Allohga iymon keltirish uchun keldilar. Ey Allohning payg'ambari! Allohning payg'ambari, bu insonlarning qalblarini iymon nuri bilan yoritishga yordam ber. Ey xaloyiq, hammangiz uning aytganlariga qo'shilasizlarmi? Albatta. U holda men bilan birga qaytaring. Biz toshdan yasalgan butlardan, butun dunyodagi boshqa ma'budlardan, yuz o'giramiz. Yolg'iz Allohga iymon keltiramiz. Yer va osmonning egasi bo'lgan, buyuk zotning yerga yuborgan barcha payg'ambarlarga iymon keltiramiz. Ularning buyruqlariga itoat qilamiz. Alloh Ishtarning butxonasini yondirganidan so'ng 5 yil o'tdi. 5 yildirki, Alloh Faddon xalqiga o'z eshiklarini ochib, ularga baraka ulashib kelmoqda. Bu damda Yaqub payg'ambar alayhissalomning suyukli zavjasi Yusufning onasi Rohil keyingi farzandiga og'iroyoq bo'ldi. Yusuf. Labbay onajon. Bugun otang bilan qirga ketasan. Xo'p, onajon, qirga borishdan juda ham xursandman. Odamlar Yusufni yaxshi ko'rishadi. U shahrimizga baraka olib keldi. Nimani ham kutganding? Yusuf tug'ilmasidan oldin ham suyukli rafiqasi edi. Endi hayron qolmasa ham bo'ladi. Men va Zalfa joriya bo'lsak, Yoqub payg'ambarning e'tiborlariga loyiq emasmiz. Unda onang Liyaning nima aybi bor? Otam juda band bo'lsalar kerak. Balki qirlarga bizni olib borishni xohlamas. Buni qayerdan ham bilsin? Balki otang Rohildan boshqa ayollarni yaxshi ko'rmas. O'n 5 yil oldin sen bilan tanishishimdan oldin bu quduqning yoniga kelgandim. Xolamni o'g'li ekaningizni o'sha kuni bilgandim. Men ham tog'amning shunday qizi borligini o'sha kuni bilgandim. Bir-birimizni ham o'sha kuni yoqtirib qolgan bo'lsak, ajab emas. Bobom Ishoq va onam Rafiqa ham senga uylanishimni juda ham xohlagan edilar. Qani, bolalarga yetib olaylik. Dadam menga uylanmoqchi bo'lganingizni bilgan zahoti sizga 7 yil cho'ponlik qilish shartini qo'ydi. Men ham buni qabul qildim. Ammo 7-yilning oxirida otang, opang Layyani ham nikohga olishimni aytdi. Boshqa chorangiz ham yo'q edi. Faddonda opasi turib, singlisini turmushga berishmasdi. Sen uchun Faddonda 7 yil cho'ponlik qilishni qabul qildim. Otang yana ham oz aytgan. Agar 70 yil cho'ponlik qilishimni shart qo'yganida, uni ham qabul qilgan bo'lardim. O'sha kunlar qanchalik tez o'tib ketdi. Nimasini aytasan? Ko'tar. Ko'tar, ko'tar. Yaxshi. Yiqit. Yiqit uni. Qani? Qani? Yana bir marta. Ko'tar. Boplading. Bopla. Yaxshi. Qani, qani, qani. Tug'ilgan yerim Kanonga ketishni xohlayman. Yaxshi. Ana shunday. Yaxshi. Qani, qani, Sen ham bo'sh kelma. Qani? Kuchingni ko'rsatib qo'y unga. Qani? Ko'rsangchi. Qani? Yiqitsangchi. Bularni hazillaridan urush chiqmasin. Xavotir olma. Bir-birlarining kuchlarini sinashmoqda. O'zlaricha eng kuchli chiqqani meni o'rnimni egallashni ko'zlashmoqda. Men Ishoq payg'ambarning o'g'li Yoqubni qidirib yurgandim. U shu yerlardami? Yoqub va uning o'g'li Faddonga baraka va rahmat keltirdi. Uni kim ham bilmaydi deysiz? Uni qayerdan topishim mumkin? Bu shaharning hokimi Yoqubning tog'asidan so'rab biling. Nima istaysan? Kan'on o'lkasidan bir xabarchiman. Hokim janoblari bilan ko'rishmoqchiman. Meni ortimdan yur. Inaja, kel qizim. Biroz Yusuf bilan birga o'ynanglar. Men onangga yordam berishim kerak. Xo'p bo'ladi. Rohil, homiladormisan? Muborak bo'lsin. Allohning payg'ambariga bu haqda aytdingmi? Xush kelibsiz bobojon. Xush kelibsiz bobojon. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz otajon. Xush kelibsiz. Bizni yo'qlashingizga sabab nima? Otajon, nima bo'ldi? Nima bo'ldi, otajon? Mana bu odam Kan'ondan kelibdi. Bizga yaxshi xabar keltirmabdi. Yoqub qayerda? Sevimli tog'am Lobon kelibdi-ku. Nima bo'ldi? Yo'lini yo'qotib qo'yibdimi bu odam? Bu sening uchun qanchalik achchiq bo'lsa ham, bu xabarni senga aytishim shart. Ayting albatta. Nima bo'libdi o'zi? Otang Ishoq payg'ambar alayhissalom olamdan o'tibdi. Hammamiz unikimiz va unga qaytguvchimiz. Nima qarorga keldingiz, ey Allohning payg'ambari? Ishoq payg'ambardan so'ng Kannon o'lkasining ma'naviy yetakchiligi Yoqubning zimmasiga qoldi. Singlingiz Faika buni sizga aytib qo'yishimni tayinladi. Ya'ni endi ketasizmi? O'lim har bir odamning boshida bor bir haqiqatdir. Hech kim undan qochib qutula olmaydi. Payg'ambarlar ham, valiylar ham shu jumladandir. Qayg'umga sherik bo'lganingiz uchun barchangizdan minnatdorman. Allohdan o'zim uchun sabr bardosh tilayman. Ey Allohning payg'ambari, Agar hammamiz sizning buyruqlaringizga itoat qilamiz deb so'z bersak, Faddonda qolasizmi? Faddon xalqini yaxshi ko'raman. Sizni tashlab ketish men uchun ham oson ish emas albatta. Bu mening faqat bir inson bilan bog'liq fikrim emas. Men bu yerlarga o'z xohishim bilan kelganim yo'qki, yana o'z istagim bilan bu yerni tark etsam. Allohning izni bilan ertaga sahar yo'lga chiqamiz. Biz tayyormiz. Biz ham tayyormiz. Ayolim bilan birga barcha narsalarimizni yig'ishtirdik. Sizga yo'l bo'lsin. Siz bilan ketmoqchimiz. Hayotimizning so'ngiga qadar Allohning payg'ambarining yonida bo'lmoqchimiz. Xotinim va qarindoshlarimga bu yerda ko'proq keraksizlar. Bu yer sizning vataningiz. Mendan ham hech qanday qarzingiz yo'q. To'g'ri, lekin men sizdan jon qarzdorman. Allohning payg'ambari, biz umrimiz so'ngigacha sizga xizmat qilamiz deb so'z berganmiz. Xotinim va qardoshlarimga bu yerda ko'proq keraksizlar. Bu yer sizning vataningiz. Mendan ham hech qanday qarzingiz yo'q.